Erkalay olmaman o'zimni. Qimmatli turasiz ko'zimni. Assalomu alaykum, do'stlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli havo bo'lyapti. 8-martga ayollarimiz uchun judayam, mana, Allohim ob havoni ham chiroyli qilib berganini qarang. Shu fursatdan foydalanib, doimo sushi, pitsa oladigan joyga, mana shuga keldim. To'chroq. Hatto shashliklar ham mana tayyor bo'ladi. Men sizlarga hozir ozgina bo'lsa ham yoritib o'taman. Bugun mana iftorlikka ozgina shu onaxonga sushi rollarni yaxshi ko'rgani uchun sushi rol oldik. Xullas, bu manzil qayerda joylashgan? Farg'onani Zakanalini центр ida, ATSni oldida joylashgan. Hamma mahsulotlar ishonchli. Mana, kerak bo'lsa, Ramazon taqvimigacha mana berishdilar. Bunaqa desertlargacha. Xullas, шеф-повар imiz ishonchli. Шеф-повар imiz kimligini xohlasangiz, keyingi kontent videoda ko'rsatamiz. Albatta, o'zlaringiz izohlarini qoldirasizlar. Sog' bo'linglar.